Qisqa gina aytib o'tam Boshqirdistondagilarga. Eshmurod hazratga qog'ilmag'iz. Как говорится, не доросли еще до его знаний. Во-первых, siz butuningiz, нахуй, которые пишут там, блядь, manqurtsiz, будете, нахуй, учить еще, нахуй, namoz da o'qimaysiz bit, блядь, urus yoqlasiz, блядь, и еще kishiga narsadir oqil berishga o'ylaysiz, нахуй. А Ildarni, нахуй, Ildarni, нахуй, yoqlamag'iz da, bir narsa ishlamagiz da, нахуй, потому что ul durust yo'lda tugul. Uruslar bilan birga yashaydigan yo'ldagilar biz uchun dushman. Shuni anglab qo'ygiz, нахуй. И Ildarni yoqlaganlar butuni butunigiz shu uruslar yoqli kishilar. Значит, u bizni Boshqirdistonga ham Tataristonga qarshi bo'lasiz. Qarshi mana Ukrainaga borib kishi o'tiruvchi mana shu zotindansiz siz. Butunigiz shu, блядь, нахуй, кучка dansiz. Дерьмо, блядь.